shaharga borib qizlar ham o'zgarib ketyapti. Ha, gapirmang. Mana, qo'shni qishloqdagi kumush ham shaharga o'qigani borib o'zgarib ketdi. Yigitlar bilan yurarimiz. Rostami? Kumush kim bilan yurmaydi bildizmi? Nima faqat kumush g'ibat qilasizlar? Ey g'ibatchi xotinlar boringlar. Siz qishloqda, u shaharda, xudo biladi nima qilyapti yerda. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Yosharib ketibsizmi? Rahmat. Voy, namuncha chiroyli bo'lib ketding, Kumushxon. Qachesiz? Kumushxon, eshimcha shaharda bolalar bilan yurarmisiz? Mahallada chiqibmishmish, buni hamma bilarmish. Mahallada chiqibmishmish, buni hamma bilarmish. Mani yorim kumush, bolla bilan yurarmish. Mani yorim kumush, bolla bilan yurarmish. Kumush, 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 ey o'zingni bas kumush. Dalada o'sgan kumush, qishloqda qaytgan kumush. Kumush, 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 ey o'zingni bas kumush. Dalada Yaxshi, o'zing charchamayapsanmi? Yaxshi keldingmi? Menga qara, mani qizimni o'xshagan baqaq deb yoradi. Ye? Xolmat aka? Ye? O'y tekan o'g'li Jasur? Ha? Shaharda nima qilib yuribsan? Yuraman aylanib. Gulni ko'tarib olding. Odam berib yubordilar sizga? Sodiqga Xolmatku? Gulni menga beradi. A sizga tug'ilgan kuningizga? Qizimga ber gulni, ye. Ha? Ha, gulni ajiliring. Ana. Ani sotdi pami? Voy! Ani qumra pami? Ular nima qilib yuribdi? Ular meni axranalarim. Qishloqqa qaytgumiz. Qishloqqa qaytgumiz.